aziz bolajonlar, bugun sizlar bilan o'tadigan mavzuimiz yil, oy, hafta. Bu mavzuni sizlarga ertak asosida yoritib berishni maqsad qilib qo'ydim. Ertak tinglashga tayyormisiz? Tayyormiz! Shunday bo'lsa ertagimni diqqat bilan tinglang. Bir bor ekan, bir yo'q ekan. Qadim o'tgan zamonda, qalin o'rmon tomonda yil bobo yashar ekan. Yil bobo juda ham tinim bilmas ekan. U yer yuzini aylanib chiqib, hech ham charchamas ekanlar. Yil bobo butun yer yuzini aylanish chog'larida hassalarini yerga bir ursalar, yillardan uchta qush uchib chiqar ekan. Bu qushlar oddiy qushlar emas, sehrli qushlar ekan. Ularni sehrini ko'ramizmi, bolajonlar? Ha! Bu qushlarimiz sehrli dedik. Ularning sehri ularning nomlarida ekan. Ular dekabr, yanvar va fevral qushlari ekan. Bu qushlar butun yer yuziga tarqalib, o'zlarining hukmronligini o'tkazar ekanlar. Yil bobo esa dunyo kezishda davom etar ekan. Ular hassalarini yana yerga bir ursalar, yenglaridan yana uchta qush uchib chiqar ekan. Bu qushlar ham oddiy qushlar emas. Qanday qushlar ekan? Sehrli qushlar ekan. Bu qushlarning ham nomlari o'ziga yarasha, ya'ni mart, aprel va may nomlariga ega ekan. Bu qushlarimiz ham dunyoda o'zlarining tarovatlarini ko'rsatib, hukmronligini o'tkazar ekanlar. Yil bobo yana yillarni davom etib, yana hassalarini yerga bir ursalar, ularning qo'llarida yana qushlar uchib chiqibdi. Bu qushlar ham soni nechta ekan? Uchta. Bu qushlarning ham o'zlarining sehrli nomlariga ekan. Ularning nomlari iyun, iyun, avgust ekan. Bu qushlarimiz ham butun yer yuzida aylanib, o'zlarining hukmronligini o'tkazar ekanlar. Yil bobo esa yana ham charchab qolmas ekan. Ular dunyo kezishda aylanib yurib, hassalarini yana yerga bir urganlarida, yenglarida yana qushlar uchib chiqar ekan. Bu qushlarimiz ham sehrli qushlar ekan. Ularning nomlari sentyabr, oktyabr va noyabr oylari ekan. Mana shunday qilib yil bobo o'zlari dunyo kezib, butun yer yuzini aylanib, odamlarga, insonlarga borliqni, hayotni baxsh etar ekanlar. Aziz bolajonlar, ertagim sizlarga yoqdimi? Ha! Hozir sizlarni ertakni qay darajada o'zlashtirganingizni savollar berib bilib olaman. Savollarimga javob berishga tayyormisiz? Tayyormiz! Qani ayting-chi, yil bobo hassalarini necha marta yerga urdilar? Nozimaxon? Yil bobo hassalarini 4 marta yerga urdilar. Barakalla! Yil bobo hassalarini 4 marta yerga urib, siz nimani anglab oldingiz? Ulug'bek? Yil bobo? Yil bobo hassalarini yerga 4 marta urib, 4 fasl borligini anglab oldingiz. Barakalla! Demak, yil bobo hassalarini 4 marta yerga urganlarda, bizga 4 fasl borligini anglab oldik. Bu fasllarning nomini bilamizmi? Ha! Bu fasllarimiz qish, bahor, yoz, kuz. Barakalla. Qaraydingchi, yil bobo hassalarini yerga urganlarda, yenglardan nechta qush uchib chiqdi? Maftunamizmi? Yil bobo hassalarini yerga urganlarida yenglaridan uchtadan qush uchib chiqdi. Barakalla. Siz ertakdan bo'lib yenglardan uchta qush uchib chiqqanini ko'rdingiz va nima angladingiz? Uchtadan qush uchib chiqqanidan uchta oy borligini. Demak, har bitta faslimizda uchtadan oy borligini angladik. Demak, har bir faslda uchtadan oylar borligini angladik. Har bir faslimizda uchtadan o'zlarining oylar nomlari bo'lgan. Qish faslimiz. Dekabr.
qushni uchirib chiqardilar. Bundan nimani anglatdingiz? Nozmi? Biz bundan 4ni 3ga ko'paytirib 12, ya'ni 1 yilda 12ta oy borligini angladik. Harakali, demak, 1 yilimizda 12ta oy bor ekan. Mana shu 12 oy nimani tashkil qilarkan, demak? 1 yilni tashkil etar ekan. 1 yilimizda 4ta fasllar bor ekan. Bular qish, bahor, yoz, kuz. Har bir faslning o'zining 3ta oy nomlari bor ekan. Dekabr, yanvar, fevral, mart, aprel, may, iyun, avgust, sentyabr, oktyabr, noyabr. Bular bir yilni tashkil qilar ekan. Bu vaqt o'lchov birligimiz ekan. Bolajonlar, endi sizlarga kichik bir mashq o'tkazaman. Bu mashqimiz nomi so'zlarning o'rni qayerda deb nomlanadi. Ko'zlarimiz bilan bilmasvoyni nima qildik? Ko'rdik. Bilmasvoy ham sizlarga o'xshab darslarda bilimlar o'rgisi, bilimlar egasi bo'lgisi va ko'p narsani bilgisi kelyapti. Unga yordam beramiz, bolajon. Ha. Bilmasvoy so'zlarining o'rni qayerda joylashganini hech ham topa olmayapti. Kim unga yordam beradi? Qani, Ziyoda qizim. Siz uni tezlikda javob berishingiz kerak bo'ladi.
marhamat, birinchi savolimizni o'qiymiz. Bir yilda nechta fasl bor? Bir yilda 4 ta fasl bor. Barakalla. Ikkinchi savolimiz, amanda. Ular nomini ayting. Qish, bahor, yoz, kuz. Barakalla. Nozimxon, ikkinchi savolingizni. Mazkur fasl, faslning oylarini nomini ayting. Декабр, январ, февраль, март, апрель, май, июнь, июль, август, сентябрь, октябрь, ноябрь. To'rtinchi savolimiz, Mohira. Bir yil necha oydan iborat? Bir yil 12 oydan iborat. Bir yil emas, 12 oydan iborat. Barmoq, keyingi savolimiz. Hafta kunlari nomini ayting. Dushanba, seshanba, chorshanba, payshanba, juma, shanba, yakshanba. Va oxirgi savolimiz, marhamat. Ziyoda. Bir hafta necha kun? Bir hafta 7 kun. Bir hafta 7 kun. Juda ham yaxshi. Demak, Zumradxonning tezkor savollariga javob berdik. Va Zumradxonni ham biz nima qildik? Xursand qildik. Barakat. Ana endi darsligimizdagi 574-chi misolimizni sizlar bilan perfokartalar yordamida ishlashni maqsad qilib qo'ydim. Har bir o'quvchiga perfokartalar tarqataman. Perfokartalarni qanday ishlashni bilamizmi, bolajonlar? Ha. Bunday bo'lsa, savolni o'qiyman. Siz esa javobni, birinchi bergan savolimga birinchi javobni, ikkinchi bergan savolimga ikkinchi doirachi javobingizni belgilab keltirasiz. Birinchi savol. 2 yil necha oy? Javobni o'zingiz belgilaysiz. Yaxshi, hamma tayyor. Ikkinchi savolim. 3 yilchi? 3 yilimiz necha oydan iborat? Hisoblaymiz va belgilaymiz. 5 yilchi? Keyingi savol. 3 hafta necha kun? 3 hafta necha kun? 5 haftachi? Juda ham yaxshi. 8 haftachi? Ana endi savollarga javoblaringizni yozing. Bilimlaringizga asoslangan holda. Ana endi sizlarni hammangizni o'qituvchilik lavozimiga saylayman. Bunda siz o'zingiz ishlagan mustaqil ishlaringizni tekshirishingiz kerak bo'ladi. Buning uchun bizga qizil rangli qalam va ko'k rangli qalamlarimiz kerak bo'ladi. Savolning javobini o'qiganingizda siz to'g'ri bajargan bo'lsangiz, qizil rangda bo'yaysiz. Agar xatoga yo'l qo'ygan bo'lsangiz, ko'k rangga bo'yaysiz. Shartimiz tushunarlimi? Ha. 2 yil necha oydan iborat? 24. Ikkinchi savolim. 3 yilchi 36. 5 yilchi 5 yilimiz demak 60 oydan iborat edi. 60 degan javobingiz bo'lsa, marhamat o'zingizni tekshirishingiz mumkin. 3 hafta necha kun? 3 haftamiz 21 kun. 21 kun deganimiz demak, o'zimizni tekshiramiz. 5 haftachi 35 kun. Ya'ni 5 ni 7 ga ko'paytirib 35 ni hosil qilamiz. 35 kunligini aniqladingiz. Va oxirgi savolimiz 8 haftachi. 8 haftamiz 56 kundan iborat edi. Mana ko'rinib turibdiki, demak shartimizni hammamiz birgalikda bajarib oldik. Ani hammamiz perfokartalarimizni ko'taramiz. Sizni o'qituvchiligingizni endi men bir nazorat qilaman. Qani, qizil rangga bo'yalgan perfokartalarimiz demak hamma bilimimiz to'g'ri degandan dalolat beradi. Ko'rinib turibdiki, demak hamma doirachalarimizni qizil rangga bo'yayapsiz. Bu esa mavzuni yaxshi o'zlashtirib olganingizdan dalolat. Barakalla, juda ham meni xursand qildingiz. Topshiriqlarimizni yoningizga qo'ydik. Darsligimizda 575-chi misolimizni ustun shaklida ishlash topshirilgan ekan. Biz mavzuyimizda yil bobomiz haqida
ularning bizga qanday qilib yillarni kelishi, fasllar qanday hosil bo'lishini ko'rsatib bergan edilar. Yilbobo ham o'zlarining savollari bilan tashrif buyurgan ekanlar. Qani, Yilboboning savollari qayerga yashirilgan ekan? Topasizmi? Ha, deb bo'lsa marhamat. Qanday kim topmoqchi? Barno qizim, marhamat. Yilboboning savollarini demak, bu guruhda Yilboboning savollarini Barnoq qizimiz o'zining guruhi bilan ishlab, ularga javob topadi. Bu guruhda marhamat, Nozima. Savollarni to'g'ri topishdi. Qani javoblarni ham to'g'ri topishardi-ku bu guruhda Adina qizimiz. Birinchi qo'shishni birliklardan boshlaymiz. 7 birlikka 6 birlikni qo'shamiz 13. Uchini yozamiz bir dilimizda. 8 onlikka 7 onlikni qo'shsak 15. Dilimizdagi bilan 16. 6 sini yozamiz bir dilimizda. 400likka 400likni qo'shamiz 800lik. 800likka dilimizdagini qo'shsak 900lik. Yig'indini o'qiyman. 963. Barakalla, juda ham to'g'ri. Nozima. İkinci grupta merhamet taktikot gibi var mı? Birinci koşuna birliklerden başlayamaz. 6 birlikke 8 birlikine koşamız 14. Turun yazamız 1 dili de. 5 onlikke 6 onlikine koşamız 11. Dilde gibi 12. İkisini yazamız 1 dili de. 300'likke 400'likine koşamız 7. Dilde yine koşsak 8. Yig'indini o'qiyman 824. Juda ham to'g'ri, marhamat, barakalla. Ikkinchi guruhimiz ham to'g'ri bajarildi. Bu guruhimizdan marhamat, Madina. Biz qo'shishni birliklardan boshlaymiz. 8 birlikka 2 birlikni qo'shamiz 10 bo'ladi. 0 ni yozamiz bir dilda. 5 onlikka 7 onlikni qo'shamiz 12. 2 bir dildagi bilan 13. 3 ni yozamiz bir dilda. 200'likke 100'likni qo'shamiz 3, dilizge bilan 4. Yig'indini o'qiyman 430. Juda ham yaxshi, to'g'ri bajardimi o'quvchimiz? Ha, bajardi. Demak, biz yig'indini topishga harakat qildik. Har bitta misolimiz qo'shishga doir misollar ekan va biz yig'indini topdik. Yilbobo yashirgan savollarni biz topa oldik va unga javoblarni ham yecha oldik. Ana endi diqqatimiz degani darslikka qaratamiz. 577-chi misolimizga hammamiz qaraymiz. Har bir faslda nechta sutka borligini hisoblang. Fasllardagi sutkalar sonini qo'shish orqali bir yil necha kunligini toping. Mana buni sizlar bilan taqvimlar asosida hisoblashni lozim deb topdim. Hozir har bir guruhingizga taqvimlar tarqataman va fasllar o'zlarining sutkalarini hisoblashlari kerak bo'ladi. Demak, qish
90 sutkadan iborat ekan. Ana endi o'zingizni guruhingizdagi fasllaringizni ham taqvimlar orqali hisoblab, sutkangizni yozishingiz mumkin. Marhamat. Qish faslimizdan keyin bahor faslimiz keladi. Qani bahor fasli qaysi guruhga tushgan edi? Marhamat, Nozima. Bahor fasli necha sutkadan iborat ekan? Bahor faslimiz 92 sutkadan iborat. Chunki mart oyimiz 31 sutka, aprel oyimiz 30 sutka, may oyimiz esa 31 sutkadan iborat. Agar shularni barchasini qo'shib chiqsak, 92 sutka hosil bo'ladi. Bahor faslidan keyin qaysi fasl keladi? Yoz fasli. Yoz fasli qaysi guruhga tushgan edi? Maqtumda bu guruhga tushdi. Yoz fasli 92 sutkadan iborat. Chunki iyun oyi 30 sutka, iyul oyi 31 sutka, avgust oyi ham 31 sutka. Agar barchasini qo'shib chiqsak, 92 sutka hosil bo'ladi. Yoz faslimizdan keyingi faslimiz kuz fasli. Kuz faslimiz 3 oydan iborat. Ular sentyabr, oktyabr, noyabr. Sentyabr oyi 30 kun sutkadan iborat. Oktyabr 31 sutkadan iborat. Noyabr esa 30 sutkadan iborat. Barchasini qo'shsak 91 sutka kelib chiqadi. Juda ham to'g'ri. Demak, kuz faslimiz 91 sutkadan iborat ekan. Darsligimizda bizga yana bir savol bilan murojaat qilingan edi. Har bir fasl necha sutkadan iborat ekanligini toping deyildi. Va biz taqvimlar orqali sutkalarni aniqladik. Ana endi bir yilimiz necha sutkadan iborat ekanligini topishimiz kerak bo'ladi. Keling, hamma sutkalarimizni qo'shib chiqamiz. Bir yilimiz 365 sutkadan iborat. Qani aytingchi, qaysi hollarda bir yilimiz 366 sutkadan ham iborat bo'ladi? Nozima? Har bir yilda bir yil 366 sutka, 3 yil esa 365 sutkadan iborat bo'ladi. Bu 366 sutkamiz qachon keladi? Har necha yilda keladi? Har bir yilda keladi. 366 sutkamiz har necha yilda keladi? Har 4 yilda keladi. Va bir yilimiz 366 sutkadan iborat bo'ladi dedi. Mana bir yilimiz necha sutkadan iborat ekanligini biz aniqlab oldik. Diqqatingizni yana doskaga qaratmoqchiman. Qaraylikchi, fasllarimiz juda ham chiroyli ko'rinishda. Biz vaqtimiz bir yerda to'xtab qolar ekanmi? Yo'q. Siz buni Yilboboni kuzatish jarayonida ham ko'rdingiz. Yilbobo ham hech ham to'xtamasdan, charchash nima bilmasdan yo'llarni davom etgan edilar. Xuddi shunday hayot tarzimiz ham, vaqtimiz ham davom etaverar ekan. Vaqtni orqaga qaytarib bo'lmas ekan. Shunday ekan bolajonlar, vaqtdan unumli foydalanishga, har bir vaqtingizni samarali, mazmunli o'tkazishga harakat qiling. Ana endi fasllaringizga diqqatingizni qaratmoqchiman. Fasllarni qarang, qanday jozibador va chiroyli ko'rinishga ega. Demak, bu nimadan dalolat beradi? Fasllarimiz juda ham chiroyli, o'zimizning ona tabiatimizda har bir fasl o'z ko'rinishiga ega. Mana shu fasllarimizni, ya'ni ona tabiatimizni, atrof muhitni toza saqlashimiz, unga zarar keltirmasligimiz, atrof muhitni muhofaza qilishimiz kerak ekan. Bolajonlar, bunga o'zingizni hissangizni qo'shasizmi? Ha. Va'da berasizmi? Va'da.